Bering. Man tushganim yo'qmi mana? Man bu yerda turaylik. So'rang, bu telefon telefon. Siz kassirga qarab turasiz. Hammasi. Hammasi. Lekin bir fikrim bu. Ishlamas ekan. Победlikda ishlagan, победlik mana Rossiyada o'tirib, yo'q. Ishladi, 6 oy uydan ko'chaga chiqmasdan 30 ming somon premiyasini olyapti победlikdan. Ishlanglar. Sizlar ham qabul qilamiz тоже. Сразу регистрация men qilaman ijrosi. Ha. Просто endi реально mana ko'rib turibsizlar, sizlar guvohliklaringda mana buni ovozi. Orqasini tushungan. Mana bu 20 ming. 20 ming. O'zi yana Aynan telefon bilan keldim. Mana реальный kimlar aytadida, biz ishonmaymiz deydi, лохотрон deydi misol. Mana реальный da biz shuni video qilib tashlasak, odamlar ishonsin deydi deb nima qilganmiz. Mashina degani ham победlikka qo'shilmagan ekan. Jamila. Ассалому алайкум, духтарои азиз. Ман ҳол як сол нашуда аз ширкати Фаберлик ба кор кардастам. Рости гап, ман бовар надоштам, қадар пул мегирам. Аз хурсандӣ ман ҳамаш реально. Духтаро, мана, марҳамат, кор кунитон, соҳиби ҳамихел пулоша ҳастам. Пули Русия ай бисёраша дидагӣ будам, лекин ягон майда хурсанд набудам. Пули тоҷикия дида ҳамин қадар хурсанд шудам. 5 сол боз Тоҷикистон наомада будам, наомада пулма гирифтам.